ijtimoiy faol malika. O'sha davlat asoslarini yaxshi bilgan. Albatta, bir qaraganda u qahramon. Women's histories and ayollarga oid tarix deyarli yozilmagan. Uddiburon va ilg'or xotin-qizlarimizning soni talaygina. Axsikent. Qadimda gullab yashnagan shahar o'rnida bugun xarobalar. Bobur Mirzoga ko'ra, otasi Umar Shayx Mirzo buni poytaxt qilib edi. 1494-yil yozida hukmdor fojiali vafot etadi. Axsi qo'rg'oni baland jar tepasida joylashgan. Imoratlari ham jar yoqasida edi. Shu yili dushanba kuni Ramazon oyining 4-sida Umar Shayx Mirzo jardan kabutarlari va kabutarxonasi bilan uchib halok bo'ldi. Mirzodan 3 o'g'il, 5 qiz qoldi. Bari o'g'lonlar orasida kattasi men Zahiriddin Muhammad Boburman. Bobur Mirzo otasi bilan o'sha mudhish hodisa yuz berganida Andijonda edi. Xabar Andijonga seshanba kuni Ramazon oyining 5-sida yetib boradi va Bobur Mirzo 12 yoshda Farg'ona mulkiga podshoh bo'ladi. Endi Boburni o'zini toqati yetishga, taxtni, saroyni boshqarishga, yuragidagi quvvat yetishga unga yordamchi kuchlar kerak edi. Birinchi yordamchi kuch uni albatta ulug' enasi Eson Davlat begim. Zukko edi. Umar Shayx Mirzo vafot etgandan keyin taxt kimlarga qolishi ham aniq edi. Lekin mana shu Eson Davlat begimga o'xshagan kengash fikrli bir ayol tufayli bunday Boburning taqdiri boshqa tarafga burilib ketdi. Bugun Bobur Mirzo davridagi Andijonni tasavvur qilish mushkul. Bobur tilga olgan namozgoh o'rnida yangi qat ko'targan. Shahar mahallalari ham 5 asr asnosida bir necha bor buzilib, qayta qurilgan. Va bu yerlarda butunlay yangi bir avlod umr guzaronlik qiladi. Ammo bobo meros kasblar qolgan. Bu kasbikorlarni yashatayotgan insonlar bor. Men bugungi Andijondan Bobur Mirzo va uning sevimli buvisi Eson Davlat begimdan ham bir iz qidirdim. Topganim esa eski ark qoldiqlari. Andijonda Bobur shoh va uning buvisi Eson Davlat begimga tegishli bo'lgan joylar va inshootlar deyarli saqlanib qolmagan, ammo ko'plab andijonliklar mana bu qadimiy Andijon qalasi qoldiqlarini ularning qadamlari yetgan joy sifatida ko'rishadi. Eson Davlat begimning qiyofasini mana bunday jonlantirishga urindik. Uning shaxsiga ta'rifni esa hech kim shoh va shoir nabirasi Boburdan o'tkazib bera olmagan. Xotinlar orasida ray va tadbirda mening ulug' onam Eson Davlat begimcha kam bo'lgan edi. Bisyor oqila, mudabbira edi. Ko'proq ish kuch ularning mashvarati bilan bo'lar edi. Bu Bobur shohning e'tirofi. Taxtga boshqa nomzod ilgari surilgan va fitna avjiga chiqqan bir paytda xayrixohlar ana shu oqila va tadbirli Eson Davlat begimning qoshiga yig'ilishadi va mashvarat bilan fitna bartaraf etiladi. Boburni taxtda saqlab qolishda o'ziga mashvarat tuzganda ham Umar Shayx vafotidan keyin u tanlagan insonlarning hammasi Boburga xayrixoh edi. Uni birinchi kuchi Boburga xayrixoh bo'lgan insonlarni u to'pladi. Insonni taniy bilgan ayoli, ajrata bilgan ayolda u malikaligidan tashqari davlat asoslarini yaxshi bilgan, roy asosida aytadiki, mashvarat boshqargan. Bu ham o'sha majlis boshqarishda eng mukammal qadimiy usuli.
mana shularni o'zlashtirgan, Boburni qo'llagan va uni kelajak sari yo'naltirgan malika siymosini ko'ramiz. Ammo boshqaruvda hech bir ish beklar va davlat arkonlari dastagisiz qaror topmasdi. Ulardan dastakni ola bilish esa oqlalik va mudabbiralikdan ko'ra kattaroq kuchni talab qilardi. Bobur Boburnomada Ison Davlat begimni kuch alarda edi deb ta'riflaydi. Nimaga asoslanib aytadi buni? Kuch nimada bo'ladi? Kuch albatta xazina bilan. Demak, Ison Davlat begim xazinani ham adolatli saqlagan, keyin endi malikani bilasiz, o'zini faqihlari bo'lgan, shayxlar qo'llagan, qozilar qo'llagan, o'zini xazinasi, mablag'lari bo'lgan, ular ancha mustaqil malikalar bo'lgan. Mana shu narsalarda ham o'rni bilan sarflay bilgan Bobur uchun. Lekin bu yerda insonning xarakteri, tabiati degan narsa ham bor-da. O'sha uning tabiatdagi kurashchanligi ham bor. Endi bunga albatta ilm, tarbiya va siyosiy bilimdonlik ham kerak bo'ladi. Va davlat boshqaruvi Ison Davlat begim uchun yangilik emas edi. Yosh hukmdor Boburga ko'mak berarkan u hayot tajribalaridan kelib chiqqan desak mubolag'a bo'lmas. Agar uni shajarasini kelib chiqishini surishtiradigan bo'lsak, u mana shu Sog'archi degan tumanning nufuzli beklardan biri, Shoh Hojibekning qizi bo'ladi va u Yunusxonning rafiqasi. Mo'g'uliston xoni Yunusxon esa Chingizxonning ikkinchi o'g'li, Chig'atoy naslindandir. Beklar qarangki, Yunusxonni xon qilib ko'tarayotganda Sher Hojibekning qizi Ison Davlat begimni malikalikka tanlaydi. 29 yashar Yunusxon xon sifatida oq kigizga o'tirib taxtga ko'tarilayotgan paytda Ison Davlat begim birga o'tiriladi nikoh paytida oq kigizga birga o'tirib Bobur ma'lumoti bu ham xon qilib ko'tardilar dedi. Bu qimmatli ma'lumotlar bilamizki, demak, Ison Davlat begim bekni qizi darajasidan malika darajasiga qonuni o'tdi. Bobur shoh katta bir imperiyaga asos solgan Hindistonda oradan 5 asr o'tib Boburiy begimlar haqida kitob yozildi. Kitob muallifi Era Muhoti men bilan Dehlida ko'rishishga rozi bo'ldi. Men Era Muhoti bilan uchrashish uchun 16 asrda Boburiylar tarafidan barpo etilgan mana bu bog'ga keldim. Bog' qadimda Azim bog' deb nomlangan, bugunda Sundar Nursery, ya'ni chiroyli bog' deb nomlanadi. Boburiylar qayerga borishmasin, turfa xil bog'roqlar barpo etishgan va bu ishlarga malikalar ham bosh-qosh bo'lganlari tarixiy manbalarda qayd etilgan. Era Muhoti Ison Davlat begim yashagan yurtni mustaqil ayollar mamlakati deya ta'riflaydi. Sizni eng hayratga qoldirgan faktlar nima bo'ldi? They were very highly educated. Bu ayollar yuqori darajada ta'lim ko'rishgan. Bobur o'z buvisi Ison Davlat begim haqida gaprarkan, uning strategiya ustasi ekanini aytadi. Bu Ison Davlat begimning benihoya aqlli ekanidan, urush qoidalarini yaxshi anglashidan darak beradi. Va bu Timuriy ayollar qila olgan juda g'ayrioddiy ishlar edi. Kitobingizda Ison Davlat begim haqida gaprar ekansiz, u g'ayrioddiy edi, ya'ni o'ziga xos edi deb aytgansiz. Bu g'ayrioddiylik, ya'ni o'ziga xoslik nimalarda ko'rinar edi? We also know of an earlier time when she was roaming the country with her husband. Biz Ison Davlat begim turmush o'rtog'i bilan birga mamlakat kezgani, bir gal eri Toshkent amiriga asirga tusharkan, Ison Davlat begim ham qo'lga olingani haqida bilamiz. Bu hikoya uning yana bir muarrix nabirasi Mirzo Haydarning tarixiy rashidiysida keltirilgan. Amir Shayx Jamolxar Ison Davlat begimni o'z mulozimlaridan biri bo'lgan Xo'ja Kalon ismli shaxsga nikohlab beradi. Ison Davlat begim esa kechasi oldiga kirgan kuyovni pichoqlab o'ldiradi. Ertalab jasadni ko'risharkan hisob so'raladi. Shunda u: "Men Yunusxonning xotiniman. Shayx Jamolxar meni boshqa odamga berdi. Bu ish shariatga va musulmonchilikka ziddir. Shayx Jamolxar meni ham o'ldirsin deb shu ishni qildim", deydi. Mana uning o'ziga ishonchi qanchalar bo'lgan. Hatto o'lim qarshisida ham u o'ziga hurmat ko'rsatishlarini talab qilgan. Aynan mana shu ishonchni u Boburga ham singdirishga uringaniga shubha yo'q.
Minglab chaqirim uzoqdagi Andijonda kurashchi qizlar mashg'ulot o'tishmoqda. Eson Davlat begim davrida sport turlari boshqacharoq bo'lgandir. Ammo saltanat ayollari nafaqat ma'na, balki jismonan ham barkamol yetishtirilgan desak xato bo'lmas. Masalan, otlarda eng zo'rini ular mahorat bilan minishgan, chovganlar o'ynashgan sport turi bugungi kunda. Keyin bilasiz, transport ot bo'lgan. Daradan o'tgan, tog'dan ko'chgan, cho'llarda yurgan, mana shularga ularni bardoshi yetgan. Va bugun ham Andijonda Ison Davlat begim kabi jasur va bardoshli qizlar yo'q emas. Qo'rqishadi. Ko'pchilik menga gapirganda, bolalar gapotgani ham qo'rqsa kerak deb naqa so'raganda, siz qo'rqayapsizmi deb javob bersam, har kim yo'q, men qo'rqmayapman deb javob beradi. Hamma ham shunday deb javob beraman men. Qadimda ham ayollar turli sport turlari bilan shug'ullanishgan. Bu haqda eshitganmisiz yoki o'qiganmisiz? Sport bilan shug'ullangan ayollar haqida kitoblarda o'qimaganman. Lekin shoiralarimiz bor, Uvaysi, Nodira begimlar haqida o'qiganman, bilaman. Kelajakda shunaqa kitoblar yozilsa, bizdan keyingi avlodlar, kurashchilar bu tarixlarimizni biladi, qanaqa kurashchilar yetishib chiqqanligini. Aslida o'zi san'atga qiziqqanman. O'zini o'zi himoya qiladi degan maqsadda ayam meni kurashga qiziqtirgan. Keyin lekin dadamlar qarshi bo'lgan. Sekin-sekin, asta-asta yutuqlarga erishganim sari, shu yo'lni tanlaganimdan hozirda ota-onam ham faxrlanadi mendan. Besh asr oldin esa Eson Davlat begim ham podshoh nabirasining har bir qarorida dastakchi edi. Eson Davlat begim o'zi ham ona, ayol, malika sifatida valiyat tug'madi. Lekin unda malaka bor, maqsadlar bor, u kimgadir amalga oshirish kerak. Eson Davlat begim Boburni tanlaydi. Mana shu nevarasiga u juda katta kuch tarqatgan. Shuning uchun Bobur ham bu e'tiroflarini o'zining kitobida, Boburnomada, muhtasham kitobida yozar ekan, ulug' enam deydi. Oqila mudabbira deydi. Bu yurtga, mamlakatga bir chiroyli hukmdorni tarbiyalab berishi u juda katta tarixiy hodisa. Agar uni tarbiyalagan shahzoda mamlakatni rivojlantirsa, bir qismini savobi Eson Davlat begimga tegadi. Yosh hukmdor Bobur Mirzoning ko'zi esa Samarqand taxtida edi. Uning Samarqandga yurishlari Bobokaloni Amur Temur kabi buyuk hukmdor bo'lish havasi hamda Temurdan keyin parchalanib ketgan saltanatni birlashtirish orzusi bilan izohlanadi. Bu mujodalada Boburning yonida bugungi til bilan aytsak, mohir siyosatchi ulug' enasi Eson Davlat begim ham turgani shubhasiz. Ammo kurashlar nihoyasi mag'lubiyat bo'ldi. Tarixi zarurat degan tushuncha bor-da. Tarixi sharoit, davr degan tushunchalar bor. Bular na shohni, na gadoni ayaydi. Boburnomada yozadiki, bizni xonavodamiz, ya'ni Temuriylar, 140 yilliga yovuq, ya'ni yovuq so'zi yaqin degani, Samarqand taxtini boshqardi deydi. 140 yil, bu yog'i sulola chekinyapti. Boshqa sulola, Shaybonolar sulolasi tarix maydoniga chiqyapti. Lekin o'zi bir joyda aytadi, tan oladi, kuchim kam edi deydi. Agar bir yordam bo'lganda edi degan uni ham yana rejalari bo'lgan. Baribir tarix tarixligini qiladi. O'sha chekinayotgan sulola chekinib bo'layotgan edi. Samarqanddagi Shohizinda qabristonida ko'plab Temuriy malikalar qo'nim topishgan. Ular orasida Eson Davlat begimni topa olmaysiz. Ammo u Temuriylar va Boburiylar tarixidagi asosiy malikalardan biri bo'lib qolaveradi.